Assalomu alaykum kanalimiz obunachilari va YouTube sportchilari. Namanganlik klientlarimizga Zuber 195 to'r balonli mini traktorlarimizni sotdik o'rta narxlarda. Kimga shunaqa texnikalardan kerak bo'lsa, birinchi qo'l arzon narxlarda xarid qilishlari mumkin. Manzilimiz Namanganda joylashgan. Nomerlarni qoldiramiz, telefon qilib zakaz qilishlari mumkin. Do'konga kelsalar, yurg'izib tekshirib, arzon narxlarda beramiz, murojaat qilasizlar. Ularimizning kampiligida pulugi va frezalari bor, kampilik qo'shib beriladi. Orqasida insalari bor mana. Pulik frezalar ko'tarib turadi. Remellari bezapasni o'ralgan holatda turadi. Dastavkalarimiz bor, 12 viloyatga kelishilgan holda dastavkalarni qilib beramiz. Narxi 28,5 million so'm. Akalar, murojaat qilasizlar. Bundan tashqari do'konimizda 7 ot kuchidan 17 tagacha bo'lgan benzinli salarkali motoblo'ylarimiz bor. Xolasalan turbolo'li traktorlarimizni kattalaridan ham bor do'konimizda 3-4 xil assortimentda xarid qilishlari mumkin. Mana xolaganlar uchun 11-15 24 ot kuchli traktorimiz, xolaganlarga mana 11-10 20 ot kuchli traktorlarimiz ham bor. Xolaganlarga mana 3-4 xil assortimentda qizil ko'k rangli 195 modellarimizdan ham bor. Xudo xolasa narxlari ham optimal narxlarda. Do'konimizga kelib xarid qilishlari mumkin.